شکیب سلت هم دست خواهی خراب بطری بود؟ رحمت هلی یعنی مخلالر یه کورکیب قال دیم ها کورکیب قال دیگه بحتیار اگز که کت در رحمت ای سوز باقانه من یعنی گن کویبچی قال دیگ ای محله دیم یعنی محله مز من محله شو کمسن بحتیار بایی او کس باید کوکسومو کری بیرون مهگه بارز گشکر خاکه منی هم یعنی اوگه کچرک چکار گلاره ده من هم خود دیسیده که خورسان باگم من دیارلیک تایار جخازلار بلن کچی بارگم مز هیچ کمدن کم جایمز یو مزاق بیاش یپمز اونو هم مزیگه اکم تفایلی ارشتی رحمت اگه رحمت اوکی برکت آبی یا رحمت کره گیو مخومه آرامزدن میخرا اقبات کتر مسته بود این آیم رحمالیگه اکلارمو باشمده کتر گوره من دیم وعده برگم چونه که دیستسو لیگه نکه خم اکلارم کتو کسیگه تورخانه لی اولانو آره برمیده ده های انده آتان ایلدن قلگن کت تخوله ده اکم قاگلردن کین امز یو ای آبی ردله ده آخر بکات دخول ده بزیم حق مزبار کو آسان جان اون خدمی سز لر قچان کسی لر ایشی گمز هر دایم آچق این دو اوزی لر روز غارم سا علاخ دق بیرین دیگه نیزگه اک ایز علاخ دق بیردله ابو مثل بولار خیالر ده هم یوغده کنه سیز کلنیزی گپی دن خفه بومی این آغزی که گیرین گپی گپی رو را یا خفه بگنم من یه غرب اخمان خوتن اکم بزی الا خود چکار گلر بلن بزن فاس که چک بید گلر یوگو بون نگه نم یاردن بیره من دیابتلار کو ها ها یاردن بیره لیه دورو مگه البته این تاپکت سکرم سلرده که ده سلر جگلرم بکنم بوسی نه نبا یارده بکریه بوسی تارتم مستم بیمالان ای دوری در خلوم ده که یعنی چه یارده بیرم رحمت مخومه آرامزدن اخل چلیگه مزی قال مسل شو فرزن لرمزم از مزگوخ شگن الاخم اخل بولسن قنو آسن جاله بومسه توریلیک بگم بر اچاده مزده قلب آش دمیلیک اکه اوکلاره صحبتلارگه خلاخت برمیلیگه با مثلا دادسه سلوی منو اتریلک یوریل آستنل آش یرگمز ده بگن اکه یرگمز قرش بارش هده کلیل بارم خواه اکه سیز کلنیز گپدن خب بومین این بو آزگی که گن گپ گپ رو راد این قنی دین خمه مزو خاطر مزم شو کلنیم گوش اگم بازه کلنیم قرنیم قنقم ملاقیم برکم دنیا ده اکه نگه این دمستان اتردیس؟ نمه، گپلرم نا تورمه ده؟ همه گپلرم ایز توره آلدن ایرلرمز نه کندر بالشمز گره سقلمه این؟ وای نگه سقلمه سکم من ها؟ نگه سقلمه سکم من؟ منشو خی خود دی دنگلمه خوله اکیگه قالم؟ سیز بلن مینگه کتلکتا او آلو برشده نمه، او سنم دن سیز بلن میانه قیرمز کم؟ اگر مناشو خوالی ساتی پولنو چکی بولسک بارم؟ من اوشنده سیز بلن میانگه خوالی ساتوالش که مبلغ یتر مده؟ من سیزگه ایتسم آسان جا بو گپلرنه آلدنن گپر بولمیده من بوشلرن تیز راق بولشنو خاخلیم قنچه تیز بوسه چونچه یخشه؟ بلسیز qaynotamiz boy o'tganlar mana shu hovlida ham qayerdadir boyliklar bor lekin qani o'sha boylik qani siz bilan men jim o'tiraversak hech narsasiz qolib ketamiz shuncha dardingiz bor ekan a bilmay yurgan ekanman a voy nega kulasiz a nimaga kulasiz shularni o'ylab kechalari uxlolmayman Jamshid akamga aytaman deyman u
siqilib qolmasinlar deb indamayman. Lekin boyagi gapni ochib to'g'ri qildim. Bilasizmi endi nima bo'ladi? Hamma faqat shu haqida o'ylaydi. Yuring, o'sinimiz oldiga boraylik. Kutib qoldilar. Osh pishirishimiz kerak. Madinani hamchi kundan kunga yangi xarxashalari chiqyapti. Hali uni olib ber, hali buni olib ber deydi, kir mashinani olib bering deydi, muzlatkich olib bering deydi. Nimamish? Televizorni kattasidan olib bering deydi. O baraka topkur, eskisi ham ishlayapti. A shuni ishlatib tur. Olib beraman bitta-bitta. Hozir kerakligini olaylik desam, hammasi kerak deydi. Boshim qotib turib, shunga nima qilishni bilmayman. Ertaga bozorga chiqib kelinayotgan hamma narsalarni birga olib olib kelib beramiz. Oho, asli bahona akir mashinali bo'lib qolar ekanman-da, aka. Yo'q, aka, o'zimiz olamiz. O'zimiz olamiz. Yo'q, bilaman, o'zingizlar olishinglar. Bu menda sizlarga sovg'a bo'la qolsin. Yo'q, qanday bo'lar ekan bu? Yo'q, xo'p deylar. Rahmat, aka. Muhimi sizlarning oilalar tinch bo'lib, shu kelinlar xursand bo'lsa, eng muhimi shu. Rahmat, rahmat. Oilamizni o'ylaganingiz uchun rahmat sizga, aka. Rahmat. Boringizga shukr, aka. Oğlum işini tügatıp gitti mi? Hı, tügatdı. Şey, aytgan pulingizni berib yubordi. Berib yubordim, hisob kitob qildim. Olib keldingmi chaqirsam? Ha, aytgancha dadajon. Boya siz chet elga jo'natgan do'stingiz o'g'li telefon qilgandi. Nima dedi? Hamma ishlari joyida ekan. Xudo xolisi 8 oydan keyin o'qishlarini bitirib Toshkentga qaytar ekan. Ha, yaxshi ekan-a. Yaxshi, yaxshi. Ko'yinim xotirjam bo'ldi. Ishlar yaxshi ekan. U bolasiga kim boradi? Ha, u sinfdoshim o'g'li. Uni dadasi eng yaqin do'stim degan. Birin-ketin ota-onasi o'tib ketishdi. Bu o'g'li yolg'iz qolib ketdi. Shuning uchun sal o'g'larmikin deb chet elga o'qishga jo'natdi. Mana endi o'qishi ham tugab qoldi. Dada aytgancha o'qishimni kontraktini to'laydigan vaqt kelibdi. Oy kunlarda o'tishini qara olasiz. Gapirmang. Yaxshi. Bugun firmadan pul o'tkazib yuboramiz. Rahmat. Baraka toping dadasi. Yaxshi ham siz borsiz. Ilohim baxtimizga omon bo'ling. Bu nima degani onasi? Axir shular deb yuribmiz-da. Dada, shu o'qishda o'qiyman deb sizni ancha qiynab qo'ydim. Amakilarimning ro'zg'ori ham sizni bo'yningizda. Shularni o'ylab siqilaman. Jo'ra bo'ldi. Axir sen katta iqtisodchi bo'lishing kerak. Axir meni ishlarimni sen davom ettirasan-da. Endi sen ham o'qib katta iqtisodchi bo'lsang, sening katta shifokor bo'lsa, ha bizni orzuyimiz ushalgani shuda, to'g'rimi onasi? Voy dadajon, hali tibbiyot kollejini bitirib, akademiyaga ham kiramanmi? Albatta, ona qizim, bu yil tayyorgarligini ko'raver. Tibbiyot akademiyasiga o'qishga topshirasan. Voy dadajon. Rahmat, kattakon. Buram mehribonsiz, sizni Felizni hammamiz juda ham yaxshi ko'ramiz. Yetkazib har doim hammaga yordam berasiz. Rahmat qizim. Hayitganchi.
o'tgan kuni amakimga yordam bergan ekansiz. Shuncha yordam bersangiz ham kinaylarim sizdan norozi bo'laverishadi. Voy, ahmoq qizing, sen hali kapoyligan bo'lib qoldingmi qizim? Qo'yaver. Kinoylaring bilishmasa bilishmas. Hali etishadi, yaxshilikni qil, daryoga ot. Bilsa baliq bilan, bilmasa xoliq bilan. Ha, dadang jigarlariga, do'stlariga mehribon bo'g'ilari sari mana Allohim dastgorlarga yana baraka berib, omadlarni yana beryapti. Endi nima kerak shunaqa bo'lish kerak-da qizim? To'g'ri. Bo'lmasa o'qishdan kech kelib qolmaydi. Sizlar boraveringlar, o'g'lim. Seningni o'qishga tashlayman. Sizlar yaxshi o'tiringlar. Yaxshi o'tiringlar, ehtiyot bo'linglar, xo'p? Xo'p, Allohga omon. Tovuğu düşün. Yaşı da tovuğu. Adamı korkutmayın dadası. Batırcan mı? Batırcan? Assalamu alaikum. Yaşı oturursun ama hakem yaşı bile. Aleyküm assalam. Rahmet yaşılar keyzem. Özünüz yaşı mısınız? Yıldız Khan yaşı mı? Bolla yaşı mı? Rahmet gene. Şimdi siz. Şiyerle köşü yok çıkardı. Yıldız Khan'ı makbul kendi. Şimdi yaşam bunu fotoğrafı belirlendi. Vay şuna kadın. Vay kursanmız. Endi gene biz hayır olmaz. Kanlı kızlarınızı dayı olmasaydı. Vay. Vay xotirom men qaynajon biz bormizu mana hozir akangizga aytaman boramiz birgalashib o'tirishib hal qilamiz bu yoqdan xotirom men qaynajon ekanmi ha mayli xo'p xo'p boramiz xo'p qaynajon xo'p vay dadasi jiyaningizning to'yi ma'lum bo'pti shunga maslahatdoshiga chaqirishyapti ha o'zlari kelishib qolibdi-da o'zgina mazam bo'lmaydi telefon qilib chaqirib qo'ying Qizimiz dadasi qanday o'zingizlar kelinglar deyman. Axir biz borishimiz kerak-ku, qudamoroq bo'lsin deyishga borishimiz kerak-ku. Ha, yura qoling. Mana jigarlaringizni ko'rsangiz ham sal yuragingiz yoziladi, sal chalg'ib kelasiz. Ha, yo'ldan ukangizni ham olamiz, birakola. Choydan ku, gap bilan bo'lib, choy ham qop ketdi. Dadasi. Yoshimiz xush qalbli bo'lsin. Alloh ayyoh. To'ylar boraymisiz, Otarjon? Rahmat, rahmat. O'zingizga ma'lumsiz aka. Mana to'yga to'yam degandek, kam bo'lsa ham shuni ishlatib turasizlar. Qo'yarmisizlar aka. Sizning akasi bor odam qo'rqmasdan to'y qilsa bo'ladi, deb boringizga shubir aka. Keyin Fotiha to'ydan keyin mebel stenkalari birga chiqib olamiz. Rahmat. Xush keling. Sizdan nima kamchiliklar? Mulla aka, kamchiliklarimiz juda ham ko'p. Oldin chinni idishlar bilan materiallar olib qo'ygan edim. Asosiylarini olmaganman. Siqilmang, hammasi bo'ladi. Qudingizni surishtirdim. Ha, surishtirdingizmi? Juda yaxshi odamlar ekan. Ha, yaxshi, yaxshi. U kelinni adasi oldin men bilan birga ishlagan. Ha? Xullas uyalib qolmasligimiz kerak. Ha, albatta. Jamshid. Sen nimasini ko'tarasan? Haliga akam, bilasiz, biz yangi ro'zg'orimiz. Juda borsa bir gilamini olib beramiz. Ha, gilam olib beraman aka. Bitta emas, ikkita do'konim sen yurgizasan. Savdo yomon bo'lyaptimi? To'g'ri kuya, lekin ro'zg'or g'or ekanda aka. G'ordek yutib yuboryapti. Uni ustiga uy pullari ham yig'ilib qolgan. Botir akam o'zlarida ham yig'ib qo'yganlari bordir to'yga atab. Uni ustiga sizni hamma dorixonalaringiz akam yurg'izyaptilar-ku. Ha, to'g'ri kuya. Voy. Dorixonani foydasini o'ziga uryaptilar. Hozir sal savdo tushgan payti. Mayli, endi gapni ko'paytirmaylik. To'y hammamizniki. To'g'rimi dadasi? Nima dedingiz? To'g'ri. Hech narsadan xavotir olmanglar, keling. Botirjon. Nima kerak bo'lsa, mana menga kel. Ya, rahmat aka, bo'g'izga shukr. Ha, shuncha to'yni o'tkazdik. Buni sen ham chiroyli qilib o'tkazamiz. To'yikini Allohning o'zi yetkazadi.
To'g'ri aytasiz. Axir hammamiz, jigarimiz har bir-birimizda qolib ketmas. Albatta. Rahmat sizlarga. Bo'pti. Meni qoladigan ishlar. Yo'q, boshlab yuboribdi. Yo'q. Osh to'ydan keyin baxtijay. Qani qo'shgana bilan qo'sha qarsin. Quloq ayting. Baxtiyorsiz. Dadajonisi, zo'r bo'ldi-ya. Zo'r bo'ldimish. Akukalarimni orasi toza sharmanda qilding mana. Hech narsamiz yo'qmish. Qanaqa odamsan e? Do'kondan tushayotgan foydalarni o'zi ko'ryaptilar deysan. Nima qilasan aldab? Shundan ko'rasiz tushgan pulimiz shuncha pul bo'ldi desa, shu yiqqan pulingacha dang'illab to'yib qilsang bo'lardi. Dadajonisi, jim o'tiring. Akangizni pullari bitta emas, bir 10 ta to'yi o'tkazishga yetadi. Akamga o'zi faqat mebelni o'zini aytamizmi deb o'ylagandim-da, mayli endi bo'larish bo'ldi. Sen ham ko'ning qolmasin, bo'pti. Ro'yxat tuzgin, akamga olib beraman. Endi hali Jamshiddan ichasi so'ramay qo'ya qolaylik. Xotini ham u sendan battar ziqna. Bor, ro'yxat tezroq olib kelguncha. Xo'p bo'ladi. Challari ham juda zo'r o'tdi aka. Yo'q, quda chaqirib yetmaysizmi? Yo'q, og'aylarini qarang. Hammasi g'ird masbu olib, o'rtada o'ynab, yo'q, qudalarni ham tortib majburlab o'ynatib, katta to'y bo'lib ketdi. Hamma xursand. Yo'q, qudalar ham xursand bo'lib ketdi, qoyil, qoyil. Yo'q, qudalaringiz ham xursand bo'ladi aka. Har bittasiga to'n kiygizilgan bo'lsa, ayol qudalaringizga ham alohida patnis kirgizildi. Xursand bo'ladi albatta. Ha, chiroyli bo'ldi. Aka, tinchlikmi? Nima bo'ldi, langiz oqarib ketibdi. To'yda charchab qolgan shekilli, ozgina. Ha, akangizni yuraklar nimasi yo'q. Shunga doktorga chiqing desam, erta indin chiqaman deb cho'zib yuribdilar. Ye. Bir urishib qo'ying. Doktorga borish kerak, aka. Keni Bahodirga ayting, ertagayoq doktorga olib chiqib kelsin. Demak, vahima qilasizlar. Akamni hali buyuringlar bilan hali yuzinglashinglar. Bo'pti, men ham dorixonamga borishim kerak. Dorilar keladigandi bugun. Ha, dori kelgan shunga chaqirib chiqdi. Boring. Anchadan beri to'y bilan bo'lib, do'konlarimdan xabar ola olganim yo'q. Bir ishlarimni bitirib, duo qilinglar. Qani bir duo qilingchi? Ozgina o'tiringlar, keyin gaplashib o'tiramiz. Keyin kelamiz. Keyin kelamiz, bo'pti, mayli. Sizlarni Allohga topshirdim. Dadasi, tinchlikmi? Ranglaringiz ham oqarib ketibdi. Bir ro'zg'orni shunchalik qon Ya kimni? Ha, kimni? Assalomu alaykum. Allo, Botirjon. Tezda biz uyiga Jamshidjon bilan yetib kelinglar, tezda kelinglar faqat. Yo. Nima? Qo'rqmang. Qo'rqmanglar, nima bo'ldi ekan? Kimni yig'layaptilar? Siz kimsiz? Yulduz. Yulduz, kiyimlarimni tayyorla. Tinchlikmikin aka? Bilmayman, kerakmi ovozlari menga shubhali tuyuldi-da. Tez yetib keling dedilar. Nima bo'lsa ekan, men ketmadi-da. Bugun mana xoliq keldim, tinchlikmikin o'zim, nima gapi? Ha, kerak tinchlikmi? Akis mana xattashab ketibdilar. Xat. Ko'z yosh qilib, Fotim, sen yig'ini degan narsa emas-ku? Tinchlikmi? Men o'zim o'qiman, ko'zim o'tmadi. Nozima, ukalarimni va bolalarimni senga ishonib tashlab ketyapman. Qayoqqa tashlab ketibdilar? Xudo xohlasa, davo topib albatta qayt. Davo topib? Qayerdan qanaqa davo topadi? Tinchlikmi? Qayerga ketdilar davolangani? Akam qanilar? Bilmayman, Hindistonga ketdilar shekilli.
Hindistonga? Yo'q, o'zi dorilarning ichida bo'lsalar, nima qilaylar Hindistonga borib? Akam, rostdan Hindiston ketdilarmi? Keling, mana shunaqa bo'ldi. Nima yegadir u shunday? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xotir ekan mumkinmi? Ha, hozir bir minut. Ya, jiyan. Ket tinchlikmi? Tinchlik. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Yaxshi yursan? Keling, yaxshi bo'ladi. Seni yurtdim. Nima qilyapsan? Ha, aka. Kecha dadam qo'ng'iroq qilgandilar. Ha, yaxshi ekanlarmi? Yo'q. Kasallarga davo yo'q ekan. Yomon tuba. Nima qilsin? Shunga qaytib kelishimga pul jo'natinglar dedilar. Kechlardan oldin o'qishingni kontraktdan to'laysan deb menga ozroq pul tashlab ketgandilar. Bu pul yetmaydi-da. Shunga qo'shib yo'natishga ozgina pul berib turing. Endi jiyan, hozir savdom ham yaxshi bo'lmay turibdi. Ko'rsa, hamma yo'q qaraming dorixona bo'yasibdi. Endi to'g'ri tushunganda, mana oldingi bekorsan, Jamshidagi nozik bormi deyman? Jamshidagida har qanday do'kon savdosi yaxshi bo'yapti. O'zi o'sha paytlarda shu akamga ham hayronman-da, senga ham bir nomingga bir chiroyli bir do'kon qurib bermaydilarmi? Mashina qilib yurmasdi hozir. Aytgandim, so'raganimda odam o'qishingni tugatdi. Keyin amakilaring bilan ish boshlaysan deganlar. Chakki qilgan ekanlar-da. Endi jiyan to'g'ri tushunasan. Hozir pul masalasiga kelsak, mancha qo'lim kaltali qiladi. Sen aytgan ish bo'yicha Jamshidagini oldiga bor. Jamshidagida aniq pul bor. Sen yordam qiladi. Hozir mana ham o'ta hisob-kitobli ishlarim ko'p. Unisiga kamoma chiqib turibdi hozir. Shunga siqilib turibman, asabim zirib. Uydagilarga salom deganmi? Jamshidagiga ham salom deb qo'ydim. Mayli, kelinglar. Xo'pmi? Jiyan, sal vaqtliroq kelmabsan-da. Qara, hozirgina mana olgan mollarim ro'yxatini qilayotgandim. Kuni kecha katta partiyada mol tushirdim. Hozir byudjetimda ham pul yo'q. Nima qilsak bo'ladi? Qaytgancha uyni sotamiz, xonim. Deyapsan aka, bu hovli hech qachon sotilmaydi. Ey, sen tutoqmagin. Bu hovlida bizga ham haqqimiz bor. Bundan ko'ra shu do'konlarga, dorixonalarga merosxo'rlikni talab qilmayotganimdan xursand bo'linglar. Ya, talab qila olmaysan ham-da. Nega ekan? Do'konlar meni nomimda. Dorixonalar akamning nomida. Deb o'sha sizlar turgan uy ham meni nomimda. Akam, menga u narsa bo'lsa, oilamga qarab turasan deb menga rasmiylashtirib ketgan. Siz dadamning ishonchlarini oqlamayapsiz-ku. Nega endi? Qo'y, qara. Hovlini sotamiz. Uchga bo'lamiz. Bir qismi menga, bir qismi akamga va bir qismi senga. Shunda hammamizga yetadi. Kontraktni ham to'laysan. Dadangga ham pul jo'natamiz. Yaxshisi buni haqqi. Uyga borganda oyinga tushuntir, kelin oyinga ayt. Hovlini sotamiz deb. Hammamizga pul yetadi. Kelasi hafta mijoz bilan boraman. Uyi bo'shatinglar tezroq. Akam bilan biz nima qilamiz? Doktorlar qimmatroq dori yozib bergan ekan. Amakilaringga aytgandim,
bunaqasi bizda yo'q deb yetishdi qizim. Shunga aka ishlayman, pul top kelaman deb chiqib ketdi. O'qishiga ham bormayapti. Dada mehr bergan amakilaringdan bemehrlik ko'ryapmiz. Sizga pul zarur bo'lgani uchun majbur bo'ldim. Bahodir, kelay, uydamisizlar? Ko'rmaydi, nima bo'ldi bek? Manjiya. Ax, uyga xaridor keldi. Qanaqa xaridor? Men sizga tushuntirdim-ku, amaki, uyni sotmaymiz deb aytdim-ku. Uyni sotmoqchimiz, pul kerak. Uy sotilmaydi. Men qara, uy sotilmaydi. Yosh bola, bir ishini qil. Uy sotilmaydi. Dadam kelsa nima deb tushuntiradi? Dadaning kelishlariga pul kerakmi? Uyni sotilmaydi-ku. Uyni sotib Xo'jayin, bu uyda ozgina muammo bor ekan. O'zingiz kirmasangiz bo'lmaydi. Kerak emas bo'ldi. Bitta farsaga boshqa uy olmayman, bo'l kerak emas bo'ldi. Menga qaradingmi? Men sayda jonimni sotdirmayman. Ha, uy sotib qo'yasan. Sen qarab turaman, kim qaytaradi? Ishlaymi? Acha. Uyat senlarga uyat. Shuncha yil mehr oqibat ko'rsatib, yedirib ichirib, senlardan topganim shu bo'ldimi? Kılmışlarından otonamızdan burada tik durgen bulsa gerek gözümü görmeleri. Aka siz düşünmediniz mi? Yok ol! Yok ol çık git! Aka! Çekin tilanızı yok. Alo. Assalomu alaykum. Amaki yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Sizlaring yaxshimi? Rahmat. Sendan bir iltimosim bor, jiyan. Endi bu minnat qilishmasu, mana seni chet elga jo'natib o'qitdim, mana o'sha yerda ishlayapsan. Endi seni ham menga ozgina yordaming kerak bu. Ertaga men o'tgandan keyin kennaying, jiyanlaring ishonchli qo'llarda qolarmikan deb ukalarim bir sinab ko'rmoqchiman. O'zi tovsiyam sal yuragim mazasi yo'q. Seni oldinga borib ham davolangach ham bir hafta o'tib shu yerda ko'rinmay turgani seni oldinga yo'lga chiqmoqchi. Bo'lmasam Alisher. Ertangi reys bilan uchib boraman. O'zing kutib olginchi. Kelavering, men o'zim kutib olaman. Xo'p, xo'p, xo'p. Ko'rishgin. Mana, yaxshi keling. Keyin qilgan yaxshiliklarini bilmading. Uni dilini og'ritding. Ko'r bo'lasan.
ko'r bo'lasan bilmasin, eshitdingmi? Yulduz. Yulduz suv olib kel. Ha, kech bo'lganda, tinchlikmi? Motor aka, ishimiz sal ishkal bo'ldi. Yo, nima bo'ldi? Kecha siz aytgan dorilarni o'qib kelib, hech kim ko'rmaslik uchun hozir kechqurun dorixonani omborxonasiga tushiratgandi. Xo'sh, orqamizdan poylab kelgan ekanmi, qayerdandir departament xodimlari kelib bosishdi. Ehtiyot bo'lsalaring bo'lmaydimi? Biz buni qilib olishini qayerdan bilamiz, motor aka? Xullas, sizga tegishli bo'lgan dorixonalarning hammasini muhrlab ketishdi. Muhrlab? Yeah. Yeah. Jamshid. Ha, ukam. Aka, yordam bering. Do'konim yonib ketdi. Nima? Nima bo'ldi? Ha, aka. Do'konimdan asar ham qolmadi. Hammasi yonib ketdi. Nima? Botir aka, nima bo'ldi? Bizni xudo urdi. Uyimiz kuydi. Nima? Jigarlarimni qarg'ish urdi.